Assalomu alaykum, Vaqti TV obunachilari, hurmatli vatandoshlar, yaxshimisiz? Charchamang. Hafta kuniga yakshanba Namangan Hasanoboddaman. Nexia 1, Nexia 2 lar qatoridaman. Xudo xolisi birinchi qismi Cobalt qildi do'stlar. Ikkinchi qismiga mana Nexialardan qilamiz. Video yoqsa, video oldidan layklarni bosib, поддержка qilib turasizlar do'stlar. Ko'p cho'zmagan holatda boshladik. Yillar necha aka? 2007. Xo'p do'stlar, 2007 Sonos tramblyorligi ekan, экономичность dan bo'lsa. Xo'p, motorlari yaxshimi? Zo'r. Xo'p, gazlari bor ekan, mana kimlardir holati. Gaz 38 gacha suradi. Gidravlikalar ishladi. Ishladi. Xo'p, краска holat qanaqa aka? Краска полный hisoblari. Bir qator ayni. Ha, usti qistida. Xo'p, balon holatlari o'rtacha ekan, ozgina kaltagida. Mana radiosini pasaytirib turibdi, авторский borda. Kanal pul endi авторский uchib qoladi. Xo'p. Qo'l uchirmoqda aka. Xo'p, salon qismlari mana aka. Необычный qilib qo'yilgan, barlar Malibu barlar boshqatib. Bu полый чехол lar qilib qo'yilgan bo'lsa. Antiradarlargacha. Antiradarlargacha, voy mashalloh. Xo'p, orqada сабвуфер lar qo'yib qo'yilgan. Yoqaylikchi. Xo'p, номер генеральный bormi? Xo'p, номер генеральный bor, orqa стопни почти yangi qo'yilgan shekilli. Yaxshi ekan holat. Narxini yengilroq aytingchi. 2800 dan tushib beramiz. 2800 Kelishtirib beramiz. Kami bor. Xo'p, 1000 puli borga variant qilamizmi? Naqdga. Do'stlar, mana 2007 yili. Bir berkalar Eski ham. salapalar bor. 2400, 2800 dedingizmi? 2800. 1000 pul borga variant qilaylik. Naqdga. Sotish kerakmi? Hmm. Xo'p, bu ham bormi? Bor. Yillar necha buni? 2008. 2008 ekan do'stlar. 2,5 mingdan tushib beramiz hozir. 2800 Sonos tramblyor. Motor yaxshimi? Коробка lar zo'r, ходовой lar вообще tiniq. Gidravlikalar ishladi. Ishladi. Mana berki holati 2008 ekan. Xo'p, Delkor akkumulyatorda. Men chiqaman. Краска si qanaqa? Bor, краска 30%. 30%? Yangi mashinadan 30% borki. Полный чехол tashlab qo'yilibdi do'stlar. Kun issiqda tez-tez обзор larni qilamiz. Chunki narigi qatorga ham o'tishimiz kerak. Damas, Jigullar qatoriga ham nari kanalga xudo xohlasa. Instagramga ham videolarni qo'yib boryapti mashinalarni. O'tib obuna qilib qo'ysanglar, чётко чётко obunalar. Oxirib turasizlar. Yil puli qancha buni? 2,5 mingdan ozgina tushib beramiz. 2,5 ming. Variant qilamizmi 1000 pul borga? Naqd. Faqat sotish kerak. Naqd, tamam. Telefon raqam 93lik. 93lik 204 204 76 46. 76 46. Hop, ini sog' bo'ling. Hop, buni qo'yaylikmi kimdan edi? Yillar necha aka? 2006. Xo'p, do'stlar, 2006 mana Nexia birimiz. Bor ranglarga, tanamagan ranglari. Краска si qanaqa aka buni? 10%, ha. 10%. Motori 1.6 mi buni? O, motor holati, usulini qilingan, gidravlikalari bor ekan. Gidravlikalar ishladimi? Gidravlikalari? Ha, hamma yer ishlaydi. Lyuklar qo'yib qo'ysizlar. Yo'q, u заводской. Заводской. Voy, mashalloh. Ishladimi axir, yopiladimi? Ha, yopilib, ochilib. Заводской. Сиденье qo'yilgan. Сиденье полый lar tashlab qo'yilgan. Пробег i 239 ming. Kolonka, Kenworth. Kenworth kolonkalari. Заводской lyuk edi o'zi. Ha, заводской. Заводской ekan. Шумка. To'rtta eshik шумка. Qattiq maqtayapti. Narxi arzonroqmi, yaxshiroq? Xo'p, bismillah, mana orqasi. Yuztalik bu temir a, gaz baloni. Yuztalik. Xo'p, qozon holatida запаска lari bor, qozonlarga anaqa. Qo'linglar tashlab qo'yilibdi. Narxi nechi pul aka buni? 38 kelishtirib beramiz yani. 3800 kam bor. Variant qilamiz 1000 1,5 ming pul borga. 2000 puli borga variant qilib beraveramiz. Xo'p, номер генеральный bormi? Ha, bor. Xo'p, do'stlar, 2000 puli borga variant bor. Номер генеральный chiqadi. Xo'p, telefon raqami aka? Telefon raqami 94lik 94lik 399 399 20 01. 20 01. Qayerki mashina aka? Toshbuloq. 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 Balon holati ham yaxshi. Balonlar a? Ko'rsatmadingmi balonlar? Balon yaxshi ekan. Man Nexia kimdan edi? Aka, yillar necha edi? Xo'p, do'stlar, 2010. Shu Nexia ikkimiz Instagramga ham qo'ydi. Instagramga ham ko'rsam, bafurcha chotkiroq ma'lumotlar qilganmiz unda ham. Xo'p, краска si bir qator ekan. Motor holati Sonos gibrid ekan bu, gidravlikalar ishlaydi. Puli o'ta arzonidan qilib beraveraman aka. Optika holatlar ham tiniq holatda, balonlarni ham normal yangi balonlarni, чётко balonlarni qo'yib qo'ygan yumshoq. Charm yumshoq balon ekan, balon holatida. Gazlar bor. Puli чехол tashlab qo'yilgan do'stlar. Orqadan ko'rinishlari. Aka, beror narxingiz aytingchi buni. Oxiri 2400 ga beraman. Oxiri 2400. Do'stlar, oxiri 2400 ekan. Instagramga ham obzor qiluvdik, o'shani YouTube'ga ham qo'yib yuboraylik deb. 2400 dan sunnatga o'tamizmi? Bo'lishi. Bo'lishi 2400 ekan do'stlar. Telefon raqami aka? 91lik. 91lik 360 360 58 11 58 00. Xo'p aka, sog' bo'ling. Xo'p do'stlar, shu legendani o'rgan Nexia 1 2005 kraskasi o'ta ideal holatda ekan. Mana shu kirilosi ozgina petnos bor ekan shu yerda ozgina. Xo'p, diskalar, yevro diskalar qo'yib, buni ham to'rtta charm yumshoq balonda motor holatlarini ko'rsatamiz do'stlar. Motor holat, Sonus tramblori, ekonom rejimdagi. Gidrolikalari bor, gazlari bor. Yangi akkumulyator. Aka, konditsioner ishladimi aka? Konditsioner ishladi xudo xohlasa. Jild holatda ekan. Tonirovkalari bor. Tonirovkalar ruxsati bormi aka? Tonirovkaga ruxsati bormi? Xo'p, do'stlar, tonirovkaga ruxsati bor ekan, mana. Lasetti sidinalar qo'yib bo'libdi. Poli chexol barlari bor mana aka. Probegi 375 ming ekan, ha? Shunaqami? Qancha? Probegi 138, 137, 138. Ha. Mana neto ko'rinmadi aka probegini. Ammo tana holati ekan do'stlar, Nexia 2. Ne Nexia 1 ham. O'zim qiziqyapman-da. Tana turibdi ana ideal holatda. Tonirovkaga ruxsati bor. Ya, ammo narxi sanavering. Nexia 3 narxi ekan ammo narxi. Aka, narxini bitta aytib qo'ying endi. 5000 ozgina o'tib beramiz barakasiga. Hop, variant qilamizmi 2,5 ming puli borga? Yo'q, naqdga beramiz. Hop, telefon raqam 94lik 94lik 156 156 80 01. 80 01. Aka, sog' bo'ling. Xo'p, rahmat. Aka, qo'yalikmi Nexia 2ni? Hop. Bu kimdan ekan oq? Aka, qo'yalikmi?